المبارك يا رجال يفاونا بوس الهاونا داو نماي يار يار
Kuşa karaylar Baxtli bo'linglar Qadaminga gullar ochilsin Demak, muhtaram aziz do'stlar, muhtaram qadrdonlar, bugungi ajoyib kechamizni davom ettiramiz. Muborak to'y, muborak azman. Muboraklar bo'lsin boshlagan to'ying. Muborak to'y, muborak. To'ylaringiz muborak, bugun shodmonli kundir, yaxshi kunlar muborak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshi niyatlar og'ushida bugun davramizga qadam ranjida qilgan. Bugun qalbdan, dildan otash ezgu niyatlar, otash ezgu tilaklar ro'yobga chiqqan baxtli daqiqalarni biz bilan birga baham ko'rayotgan aziz otaxonlar, onaxonlar, akajonlar, qalbi qaynoq mehri daryo, aziz opajonlar. Assalomu alaykum. To'ylaringiz muborak deya bugun qutlug' qadamlar davramizga tashrif buyurgan mana shu oilaning eng quvonchli qo'shaloq ayyom kechasini biz bilan birga baham ko'rmoqqa shay bo'lib kelgan aziz mehmonlar, uzoq yaqindan tashrif buyurgan qarindoshlar, do'sti, yoronlar, aziz eldoshlar, qo'ni qo'shni, yor birodarlar, shu jumladan 4 ta yoshning eng yaqinlari aziz yoshlar. Mana o'zlaringiz guvohi bo'layotganingizdek, bugun fasllarning o'ziga xos fe'l atvoriga ega bo'lmish Zumrad qish fasli ham o'zining faoliyatini boshlaganiga bugun 8 kun bo'ldi. Ammo qalbimizda bahoriy his-tuyg'ular jo'sh urmoqda. Chunki bugun 4 tala sevishgan dilning qalbi, yuragi bir-biriga tutashgan eng baxtli, eng quvonchli shodiyona kun. Ana shunday beg'ubor kun ila avvalambor mana shu ajoyib kechani tashkil qilgan. Bugun do'stlarni, aziz mehmonlarni bir dasturxon atrofiga chorlagan Boboyevlar sulolasini mana shu ajoyib to'y ila muborakbod qilmoqchiman. Xususan mana shu ajoyib kiyovto'ralarning padar buzrukvorlari bo'lmish mana Mashirbek akamizni, qalavarsa Salomatxonlarni mana shu to'y bilan muborakbod qilmoqchiman. Endi baribir shu yerda bir eslab o'tmasak bo'lmaydi. Mana o'zlari jisman davramizda yo'q bo'lsalar ham o'ylaymizki, mana ruhlari shu davramizda farzandlarining baxtli kunida shu kezib, quvonib, shodlanib yuribdi. Saodatjon opamizning ruhlari shod bo'lishini Allohdan tilab o'tmoqchimiz. Albatta bugun mana Mashirbek akam boshchiligidagi Boboyevlar sulolasi bugun farzandlarining baxtli kunini, taxtli kunini siz bilan baham ko'rayotgan ekanlar. Ana shu baxtli insonlarga ko'zlaringiz oydin. Boshlagan to'ylaringiz o'ng bo'lg'ay. Kelgan kelinlarimizning qadamlari qutlug' bo'lg'ay. Xizmatlari nasib qilishini yaratgandan so'raymiz albatta. Alo. Salom. Salom. Kim edi bu? Furqatjon. Men Ortiq akangman, diktor Ortiq akang. Qana bir tabriklar var. Yapır. To'yimini tabriklayman. Bo'ldimi? Egizaklar ko'p bo'ldi. Ha. Ballarni to'yinib shunday o'tiraymiz xudo. Baramoq ballarni to'yina xudo qilsa. Boshqalima Jasurbekka o'zining oqimlaring. Yashang, Furqatjon, katta rahmat, sog' bo'ling. Demak, mana o'z xizmat vazifasini o'tayotgan Furqatjon mana chet davlatdan telefon qildilar. Hamda o'zlarining 4 ta yoshga bo'lgan istaklarini, tilaklarini baxshida qildilar. Demak, 4 ta sevishgan dil, g'ayratjon hamda muhayyoxonlarni
Shu jumladan Jasurbek va Zebaxonlarni bugungi ajoyib kunlari ila chin qalbdan muborakbod qilmoqchiman. Baxtli, saodatli bo'lishini tilakdoshimiz. Mahalla oqsoqoli Ro'zo aka, yerdasiz? Albatta bugun mana Boboyevlar oilasida bo'layotgan ajoyib to'y kechamizda mana bugun 4 yoshga o'zlarining ilk bor istaklarini, chiroyli tilaklarini baxshida qilmoq hamda bugungi ajoyib kechamizga bosh-qosh bo'lib mana charchamasdan, ormasdan albatta to'ylarimizning go'zal va bir chiroyli bo'lib o'tishlariga bevosita o'zlarining hissalarini qo'shib kelayotgan ajoyib akaxonimiz mana Ro'zo akamning istaklariga, tilaklariga quloq tutamiz hamda kechamizni ochib berishlarini iltimos qilamiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Mana do'stlar, yurtdoshlar, akalar, ukalar. Mana bugun Boboyevlar xonadonida, Xudashkirovlar xonadonida katta to'y. Bu to'yning sababchilari G'ayratjon Muhayyaxon, Jasurbek, Zebaxonlar. Bularga uzoq umr, keng davlat, ko'llarga siqqancha farzandlar tilaymiz. Hamisha kunlari hamisha shunday to'ylar yaxshi kun bo'lib o'tsin. Atir gullarni ochilib o'tsin. Mana bugun eslamasdan bo'lmaydi aytganingizdek Gulbashafam marhum bularni Aqtarag'an, Salat qo'shimiz. Bular ham sho'llarda yurgan ro'llari shod bo'lib, quvonib, hamisha ular ham bularni to'yini quvonib o'tiradi. Bularga uzoq mana Mashib akamni salomatda ham shu to'y bilan qutlab o'taman. Galina ko'zing aydin deyman. Abdurahmonovlarni ham kuyovi bilan tabriklab o'taman. Allohverganovlarni ham kuyovi bilan tabriklaymiz. Hamisha bu 2 yosh, 4 yoshlar sog' salomat bo'lsin. Yaxshi kunlarda o'tirmoq, to'ylar bo'laversin. Hammaning xonadonida shuni to'y bo'lsin. Yana sizlarni bugun bayram bilan ham tabriklayman. Birinchi qishning birinchi kuni. Buning uchun xafa o'tirmang. Qishligini yetish kerak baribir. Shu ostda o'tirib, yaxshi o'tib, meni nechali desangiz to'yni so'zib berishga va'da beraman. Azongacha dedi, azongacha. O'tirsangizlar bo'ldi. O'zlaringizdan ko'ring, yerroqroq boshlab bersangiz bo'ladi ozgina. Shoshilmangizlar, ozgina yurdingizda o'ynab qolinglar. Rahmat hammaga, to'ylar chiqdi. Yashang. Demak, G'ayratjon hamda Muhayyaxonlarning, Jasurbek va Zebaxonlarning baxt va visol to'y atalmish mana shu ajoyib to'y kechalari ham ochiq deb e'lon qilindi. Ha, bugun ona qo'llaridan oppoq kabutarlar ushdi. Baxtiyor xonadonga baxti bor Muhayyaxon va Zebaxonlar kelin bo'lib tushdi. Albatta mana baxtli xonadonga baxtli kelin bo'lib tushgan Muhayyaxon hamda Zebaxonlarga, Jasurbek va G'ayratjonlarga yana bir bor olamning baxti taxti yor bo'lishini tilakdoshimiz. Sevishgan yoshlarimizning baxti hamisha kulib turishiga tilakdoshimiz. G'ayratjon va Muhayyaxonlarni, Jasurbek va Zebaxonlarni davramizda ishtirok qilayotgan barcha azizlar nomidan yana bir bor muborakbod qilar ekanmiz. 4 yoshning sevgilari abadiy, boqiy bo'lishini tilaymiz. Qo'shqanlari bilan qo'sha qarshsin, iloyim serfarzand bo'lsinlar deymiz. Ana shunday ezgu niyatlar ila 4 yoshni ham o'tirishlarini iltimos qilmoqchiman. Marhamat, o'tirishingiz mumkin. Yana bir bor eslatib o'tmoqchiman, shu kelin-kuyovlar iltimos sal isroq o'ranib o'tiringlar iltimoslarda. Demak, muhtaram aziz do'stlar, muhtaram qadrdonlar, Boboyevlar sulolasining quvonchli kuniga, baxtli taxtli kuniga tashrif buyurgan siz aziz do'stlarimiz e'tiboriga o'zlarining chiroyli kuy-qo'shiqlari ila elimiz, yurtimiz hurmat e'tiboriga sazovor bo'lib kelayotgan ajoyib lirik xonanda ham qishlog'imiz sevgini, muhabbatni, ota-yu onani, vatanni tarannum qiluvchi ajoyib kuy-qo'shiqlari bilan eldoshlar qalbidan joy olib kelayotgan otash nafas kuy-qo'shiqlari sohibi Said Mansur Abdullayev o'zlarining chiroyli kuy-qo'shiqlari bilan marhamat.
bakar Juli'den intizar kutaman ahdiga vafoda yürekte asragan gapim bor kutaman kulmasa dunyodan yo'rg'izitaman kutaman kulmasa Erkem sana uylanır Başım yaman aylanır Nazarına baylanır Nazarına baylanır bey Nebine bana geldim Ahvana geldim, bana bana geldim, ahvana geldim, ahvana geldim, ahvana.
Kanada aramızda en çıraylı kılıçlarımız tanışıyor. Erken sanın uylanır, başım yaman aylanır. Bir kez sanın uylanır, başım yaman aylanır. Nazarına baylanır, nazarına baylanır. Debine bana geldim, ölerek bana geldim. Debine bana geldim, ey ölerek bana geldim. Raşlanıdım azap, isterlerim bir kısap. Raşlanıdım azap, isterlerim bir kısap. Yasam derdim bir kitap, yasam derdim bir kitap. Ebene bana geldim, ölerek bana geldim. Ebene bana geldim, ey ölerek bana geldim. Bana boşaşmam şöyle kışlarımız tanışmadılar. Ödülüşü kralı ve beyne kadına bağlı. Ödülüşü kralı ve beyne kadına bağlı. Benden beter ahvalı, benden beter ahvalı. Ebene bana geldim, ölerek bana geldim. Ebene bana geldim, ey ölerek bana geldim. Bırak sevdalımı, çeken bu feryadıma. Bırak sevdalımı, çeken bu feryadıma. Yapıldım ilatına, yapıldım ilatına. Ebene bana geldim, ölerek bana geldim. Ebene bana geldim, ölerek bana geldim. Canım seni uylanır, başım yaman aylanır. Bir kez seni uylanır, başım yaman aylanır. Nazarına baylanır, nazarına baylanır. Ebene bana geldim, ölerek bana geldim. Ebene bana geldim, ey ölerek bana geldim. Ölerek bana geldim, ölerek bana geldim, ey. Bana boşaşma. Sen kılıp karı yaşlı, konu koşlu karındaşlı. Sen kılıp karı yaşlı, konu koşlu karındaşlı. Mecnun kaldı giyip başını, talep ömürlük yoldaşlı. Mecnun kaldı giyip başını, talep ömürlük yoldaşlı. Bugün baktlı gelin geldi, tacı taktlı gelin geldi. Bugün baktlı gelin geldi, tacı taktlı gelin geldi. Hanadana bir gül bulup, kuvancından dünya dolup. Hanadana bir gül bulup, kuvancından dünya dolup. Şaraqlagan yulduz bulup,
baklı gelin geldi. Bana yaşlı bir çay kuşlarımızın astarışından da. Sağ güllere dolup 14 günlük aydın bulup. Sağ güllere dolup 14 günlük aydın bulup. Yüreği kıvançlara dolup. Bugün baklı gelin geldi. Şikabı arcası dolup. Bugün baklı gelin geldi. Bugün baklı gelin geldi. Tacı tahtlı gelin geldi. Bugün baklı gelin geldi. Tacı tahtlı gelin geldi. Şu gün baklı gelin geldi. Markaman kuşlarımız en acayip kuşlarımız iltimaslarına bırakmış. Ben markaman. Al yüzünden perdeni, yüzgüneyni bir görey. Nergiz şahlağlarını, yüzgüneyni bir görey. Al yüzünden perdeni, yüzgüneyni bir görey. Nergiz şahlağlarını, yüzgüneyni bir görey. Can alğuş lebleri, kırmızıyni bir görey. Küzleringe koy kadem, izgineyni bir görey. Ey Xuda bana atalgan, izgineyni bir görey. Kalamak çamponu en güzel kuşlarımız için. Şu muhabbet bağına hemen hem yanıp koydum kadem. Baktı ikbalim izlep ahir ermenden bedem. Şu muhabbet bağına hemen hem yanıp koydum kadem. Baktı ikbalim izlep ahir ermenden bedem. Sen de caile muradım eyle hatırım nicem. Küzlerimge koy kadem izgineyni bir görey. Nergiz şahlağlarını yüzgineyni bir görey. Sen de caile muradım eyle hatırım nicem. Küzlerimge koy kadem izgineyni bir görey. Ey Xuda bana atalgan izgineyni bir görey. Eylem şahı seker men özüne iltica. Sen özün bir gil haber hayda duruldur aba. Aşk yelkinni kuantır gelip doğdu sabah. Ahı göz yanmak karav yüzgüneyni bir görey. Al yüzünden perdeni yüzgüneyni bir görey. Aşk yelkinni kuantır gelip doğdu sabah. Ahı göz yanmak karav yüzgüneyni bir görey. Ey Xuda bana atalgan yüzgüneyni bir görey. Ey Xuda bana atalgan yüzgüneyni bir görey. Al yüzünden perdeni yüzgüneyni bir görey. İşitkenler derdine derman. Köp yillere buladı arman. Yurtumda itiler köp zaman.
Köp yillere erman lezgi Hoplanılgan zaman lezgi Köp yillere erman lezgi Hoplanılgan zaman lezgi Ay ala göz aman lezgi Ay ala göz aman lezgi Lezgi özü dünyada bir Lezgi özü alemde bir Koy saçını oramasın Köylebini bıramasın Koy saçını oramasın Köylebini bıramasın Başkasını soramasın Başka koşuk soramasın Lezgi özü dünyada bir Lezgi özü alemde bir Beşketesiz boy boyuna Geleyle lezgi oyuna Beşketesiz boy boyuna Geleyle lezgi oyuna Yaraşar bezin toyuna Lezgi bizi dünyada bir Yaraşar bezin toyuna Lezgi bizi dünyada bir Köp yillere erman lezgi Hoplanılgan zaman lezgi Köp yillere erman lezgi Hoplanılgan zaman lezgi Ay ala göz aman lezgi Ay ala göz aman lezgi Lezgi özü dünyada bir Lezgi özü alemde bir Sazına hayrandır dünya Hemen kılar mahliya Sazına hayrandır dünya Hemen kılar mahliya Can verir tenene güya Lezgi özü dünyada bir Can koşar canına güya Lezgi özü dünyada bir Köp yillere erman lezgi Hoplanılgan zaman lezgi Köp yillere erman lezgi Hoplanılgan zaman lezgi Ay ala göz aman lezgi Ay ala göz aman lezgi Lezgi özü dünyada bir Lezgi özü alemde bir Rəqqasanın kırgın ağzı Bir kamılcan ağzı Rəqqasanın kırgın ağzı Bir kamılcan ağzı Kuşu saçılmış sazı Lezgi özü dünyada bir Kuşu saçılmış sazı Lezgi özü dünyada bir Ala göz boy boy Kara göz boy boy Ala göz gel beriye Kara göz gel beriye Lezgi kine dambeden Oynasın gene dümeler Lezgi kine dambeden Oynasın gene dümeler Gel Ulubek oynasana ey Lezgi özü dünyada bir Gel Ulubek oynasana Lezgi özü dünyada bir Ala göz boy boy Kara göz boy boy Ala göz gel beriye Kara göz gel beri Ala göz boy boy Kara göz boy boy Ala göz gel beriye Kara göz gel beri Gözlerimizden gel, gemide
sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yallalar yangrasin, kuy jaranglasin, davrani to'ldirib o'ynasin yoshlar, har xil muqom ila kabutar kabi charx urib aylanib o'ynasin yoshlar. Ajoyib kuy qo'shiqlarga, sho'x-sho'x navolarga, o'zimizning Xorazm atalmish ajoyib maskanimizning sho'x yalla labanlariga, chiroyli raqsga tushgan ajoyib yoshlarimizga ming bora tashakkurlar baxshida qilib, bugungi to'y kechamizni davom ettiramiz. Muhtaram aziz do'stlar, muhtaram qadrdonlar, mana bugun to'y ayyomi. Elimizda qish fasli o'z hukmini o'tkazyapti. Bugun 8-dekabr payshanba. Albatta, mana shu baxtli daqiqalarni, mana shu ajoyib unutilmas daqiqalarni orzu qilgan, niyat qilgan 4 ta yoshning bugun orzu umidlari ro'yobga chiqqan eng baxtli, eng taxtli quvonchli kunlari. Bugun ana shu munosabat ila bugun davramizga Boboyevlar sulolasiga qalbi yaqin, dili yaqin bo'lgan ajoyib do'stlar, qadrdonlar tashrif buyurishgan. Ular o'zlarining tildagi ezgu niyatlarini, otash tilaklarini bugun Boboyevlar sulolasiga qaratganlar. Ayni go'zal daqiqalarda esa G'ayratjon Muhayyaxonlarni bugun to'y davramizda ishtirok qilayotgan ajoyib do'stlarimiz Jasurbek va Zeboxonlarni tildan muborakbod qilmoq ahd paymonlari. Albatta 4 ta yoshga o'zlarining chin dildan, chin qalbdan e'tiborini qaratayotgan ajoyib yoshlarimiz, ajoyib do'stlarimiz bugun 4 ta yoshga o'zlarining dildagi ezgu niyatlarini baxshida qilmoqqa shay turishibdi. Demak, yaxshi niyatlar og'ishda o'tirgan yoshlarimizga so'z navbati berib kechamizni davom ettiramiz. Demak, birinchi so'z navbatini kelinimiz Muhayyaxonning do'stlari boshlab berishadi. Dilrabo. To'rtta yoshi baxt tilayman, hamisha baxtli bo'lsin, eng yomon kuni shunday. Tashakkur. Albatta, bugun Muhayyaxonni, G'ayratjonni, Jasurbek va Zeboxonlarni muborakbod qilayotgan ajoyib yoshlarimiz orasida mana Nargizaxon ham o'zlarining o'z so'zlariga ega bo'lgan qizlarimizdan. Marhamat, Nargizaxon. Assalomu alaykum, baxtli kechaning baxtiyor qatnashchilari. Mana bugun biz dugonam Muhayyaning nikoh oqshamiga yig'ilishgan ekanmiz. Men bu ikkala yoshga baxt tilayman, hamisha baxtli bo'lsin. Yashang. Mana guvohi bo'lganingizdek Muhayyaxonning do'stlari, qadrdonlari ilk bora o'zlarining istaklarini, chiroyli tilaklarini baxshida qilishgan bo'lsa, endi G'ayratjonning do'stlari davom ettirishadi. Asqarbek, marhamat. Assalomu alaykum, davramiz qatnashchilari. Mana bugun biz do'stimiz G'ayratjon va shu kundan e'tiboran umr yo'ldoshi bo'lmish Muhayyaxonlar va mana Jasurbek ukamiz va Zeboxon kelinimiz bo'lmish. Shularni nikoh kechasi yig'ilishgan ekanmiz. Ularga baxt saodat tilayman. O'zlari xohlagancha umr ko'rsinlar, o'zlari xohlagancha farzand ko'rsinlar. Shu mana shu ikkita kelin shu xonadonga baxt olib kelgan bo'lsin. Baxtli bo'lsinlar mana shu 4 ta yosh. Rahmat. Yashang Asqarbek. Haqiqatan ham mana Asqarbek juda chiroyli istaklarni, juda chiroyli tilaklarni baxshida qildilar. Demak, Furqatjon davom ettiradilar. Marhamat Furqatjon. Assalomu alaykum davramiz qatnashchilari. Yana bugun do'stimiz G'ayrat va uning shu kundan e'tiboran bo'lmuş umr yo'ldoshi Muhayyaxonlar, ukamiz Jasur va uning shu kundan e'tiboran bo'lmuş umr yo'ldoshi Zeboxonlar Husal oqshomdan yig'ilishgan ekanmiz. Shu fursatdan foydalangan holda sirazi ikkisini baxt tilayman ortiga. Baxtli olsun bular. Hem shu keyin qo'shalar kelinlar bilan shu Boboyevlar sulolasini o'ptim, tabriklayman. Baxtli olsunlar, tegiz hayot kechirsinlar, to'lqa baxt tilayman bularga. Bo'ldi. Rahmat. Yashang. Tort kesamiz deysizlarmi? Yashang, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.
Mana hurmatli aziz do'stlar, guvohi bo'lganingizdek, bugungi ajoyib kechamizda 4 yoshga o'zlarining dildagi samimiy ezgunayatlari, otash tilaklarini baxshida qilishga shay bo'lgan G'ayratjon hamda Muhayyaxonning do'stlari o'zlarining istak va tilaklarini baxshida qilishgan bo'lsa, galdagi tabriklash uchun so'z navbatini Jasurbek hamda Zeboxonning qadrdonlari davom ettirishadi. Demak, Ro'zaxon o'zlarining otash tilaklari ila 4 yoshga baxt tilayman, hamisha baxtli bo'lsin. Eng yomon kuni shunday bo'lsin. Rahmat, Dinoraxon. Assalomu alaykum davramiz qatnashchilari. Mana bugun biz dugonam Zeboxon va uning bugundan e'tibor umr yo'ldoshlari bo'lmish. Jasurbek akalarning nikoh kechasiga bulishgan ekanmiz. Men bularga baxt tilayman, hamisha baxtli bo'lsin. Tashakkur. Mana Zeboxonning qadrdonlari ilk bora mana 4 yoshga baxt, quvonch, shodlik tilashga muyassar bo'lishdi hamda o'zlarining dildagi samimiy ezguniyatlarini baxshida qilishdi. Demak, davramizning ajoyib baxtli qatnashchilari Jasurbekning do'stlari tabrik uchun so'z navbatini davom ettirishadi. Agar davramizda Doniyorbek ishtirok qilayotgan bo'lsalar shunga, agar yo'q bo'lsalar Tohirjon boshlab beradilar. Marhamat. Assalomu alaykum davlat qatnashchilari. Mana bugun shu kechaning sababchilari 4 yoshga uzoq umr baxt tilayman. Baxtli bo'lsin. Rahmat. Tashakkur hamda Quvondiqjon, marhamat. Quvondiq. Yana kim? Ulug'bek, marhamat. 2 yoshga baxt tilayman, hamisha baxtli bo'lsin. G'ayrat baxt tilayman, baxtli bo'l. Boshqa gapim yo'q. Yashang. Muhtaram aziz yoshlar, mana bugun Mashirib akamlar oilasida bo'layotgan 4 yoshning chiroyli to'y ayyom kechasiga qimmatli vaqtlarini ayamasdan tashrif buyurgan mana ajoyib yoshlarning, ajoyib do'stlarning ilk bora istaklariga, chiroyli tilaklariga siz u biz guvoh bo'ldik, siz u biz oshno bo'ldik. Xalqimizda shunday dona, shunday bir ajoyib hikmatli so'z borki, dam sifat dam soz deganlar. Biz ham mana shu ajoyib naqlga amal qilgan holda bugun davramizga tashrif buyurgan yoshlarimiz bop, chiroyli, sho'x-sho'x navolar Said Mansur Abdullayev tomonidan baxshida qilinadi degan umiddamiz. Keling aziz yoshlar, bugun davramiz uzra baralla yangraydigan ana shu sho'x-sho'x navolarga, chiroyli kuy qo'shiqlarga siz u biz davrani to'ldirib o'ynaylik, kulaylik, raqsga tushaylik. Qani san'atkorlar chaling shu kuyga, qani san'atkorlar chaling avjiga, qani san'atkorlar qo'shilib ayting sho'x kuy qo'shiq yalla laparga, qani raqqosa qiz chiqing davraga, o'ynang yigit qizlar ila davra to'ldirib, tomosha qilsin to'yga kelgan mehmonlar, taralmoqchi kuy qo'shiq sho'x-sho'x navolar. Ana shu taralmoqchi bo'lib turgan kuy qo'shiqlarga, sho'x-sho'x navolarga siz aziz yoshlarimizni taklif qilamiz. Marhamat. Chattu, 5 pauza, 5 fon. Getvedin yar gerek istif nazlanıp, tap izinle men yürüp barcaktin. Uyanmay kaytsan yar perdazlanıp, men dini git indi yarsız kalacaktin. Getvedin yar gerek istif nazlanıp, tap izinle men yürüp barcaktin. Uyanmay kaytsan yar perdazlanıp, men dini git indi yarsız kalacaktin. Yasanıp gelip sen bugün kuracaktin. Tap yanımda 1000 yıl birge duracaktın. Bezenip gelip sen bugün kuracaktın. Kuracak olup bir ömre duracaktın. Yine
məni yüreğimden kuracaktın. Görüp gözüm heyran dilim laladı, canımda canımmışında ağladı. Görüp gözüm heyran dilim laladı, canımda canımmışında ağladı. Gelmin burun vaktinde uyaladı, gelmin burun vaktinde uyaladı. Ne durursan beni köngülüm alacaktın, yasanıp gelip sen bugün kuracaktın. Tap yanımda 1000 yıl birge duracaktın, bizlenip gelip sen bugün kuracaktın. Kuracak bulup bir ömre duracaktın, yine mene yüreğimden vuracaktın. Göz ucuna bakma deysen bana, bir vaxtları aşık adım ben sana. Göz ucuna bakma deysen bana, indi gelip yalvarışlı koy sana. Məni köylüm sana nəzər salacaktın, indi gelip yalvarışlı koy sana. Məni köylüm sana nəzər salacaktın. Yasanıp gelip sen bugün kuracaktın, kap yanımda 1000 yıl birge duracaktın. Bizlenip gelip sen bugün kuracaktın, kuracak olup bir ömre duracaktın. Yine mene yüreğimden vuracaktın. Göz göz atma özüne, Rabbin vurup oynatma yar gözüne. Onu beke göz göz atma özüne, Rabbin vurup oynatma yar gözüne. Melal alma sana açacak sözümle, seni köylün bensiz yığılap kalacaktın. Melal alma sana açacak sözümle, seni köylün bensiz yığılap kalacaktın. Yasanıp gelip sen bugün kuracaktın, kap yanımda 1000 yıl birge duracaktın. Bizlenip gelip sen bugün kuracaktın, kuracak olup bir ömre duracaktın. Yine mene yüreğimden vuracaktın, kapıyıma gelin bulup baracaktın. Yeni devrede gelin bulup duracaktın. Sıraylı manda büyürüsüz ay kızlar, haddinizden aşıp gitmeyiz sizler. Sıraylı manda büyürüsüz ay kızlar, haddinizden aşıp gitmeyiz sizler. Sorarsanız aytıp veremiz bizlere, hoş kızla gelip görün billere. Köşemizde bir kızı vardım sere, hoş kızla gelip görün billere. Köşemizde bir kızı vardım sere. Öldüredi hıyalabın vuruşu, göz kızdırar bilin uçlap duruşu. Öldüredi hıyalabın vuruşu, göz kızdırar bilin uçlap duruşu. Cana yakar yar sallanır yürüyüşü, sallanışlı ürgetedi sizlere. Köşemizde bir kızı vardım sere, sallanışlı ürgetedi sizlere. Köşemizde bir kızı vardım sere. Sual öter kola alıp çelekli, her görgende oynatadı yürekli. Sual öter kola alıp çelekli, her görgende oynatadı yürekli. Nazlanıpla derip eterey bilek,
Nazlanışını öğretedi sizlere. Köçemizni bir kızı vardım sere. Nazlanışını öğretedi sizlere. Köçemizni bir kızı vardım sere. Nişanın ay bizlere. Köşemizde bir kızı vardım sana. Gelip görün nişanın ay bizlere. Köşemizde bir kızı vardım sana. Çıraylı manda yürüysiz ay kızlar. Evinizden aşıp gitmeyiz sizler. Çıraylı manda yürüysiz ay kızlar. Evinizden aşıp gitmeyiz sizler. Sorasanız aytıp veremiz bizlere. Uç kızla gelip görün birlere. Köçemizde bir kızı vardım sere. Uç kızla gelip görün birlere. Köçemizde bir kızı vardım sere. Köçemizde bir kızı vardım sere. Yüreğim aksın tamam, kalbinler güzel canan. Hayalımı uğurla, kalbimle kıldın yayran. Yüreğim aksın tamam, kalbinler güzel canan. Hayalımı uğurla, kalbimle kıldın yayran. Sen kolunda sazın, hicranlı kuyunu çalar. Çıraylı duran yüzün, uyalır gül goncalar. Uyalır gül goncalar. Zaman azal azal, dertlerin kan bu asal. Canım seni boncalar, nazların güzel güzel. Zaman azal azal, dertlerin kan bu asal. Canım seni boncalar, nazların güzel güzel. Nazların, gözlerin, sözlerin güzel güzel. Gözlerim bakıp karyan, izinde buldum sarsan. Çıraylı kamatinge, ey melek aklım hayran. Gözlerim bakıp karyan, izinde buldum sarsan. Eliftek kamatinge, ey melek aklım hayran. Misalı Leyli Mecnun, misalı Şirin Ferhat. Bulup hasta yüreğim, işkinde çekedi feryat. İşkinde çekedi feryat. Sivaman azal azal, dertlerin kan bu asal. Canım seni boncalar, nazların güzel güzel. Sivaman azal azal, dertlerin kan bu asal. Canım seni boncalar, nazların güzel güzel. Nazların, gözlerin, sözlerin güzel güzel. Uyg'onib his tuyg'ular, olib ketar orzular. Ko'zim yaşamı sakar, kelmayin yor uyqular. Uyg'onib his tuyg'ular, olib ketar orzular. Ko'zim yaşamı sakar, kelmayin yor uyqular. Sevaman azal azal, dertlerin kan bu asal. Canım seni boncalar, nazların güzel güzel. Sevaman azal azal, dertlerin kan bu asal. Canım seni boncalar, nazların güzel güzel. Sivaman azal azal, dertlerin kan bu asal. Canım seni boncalar, nazların güzel güzel. Sivaman azal azal, dertlerin kan
hasrat